Assalamualaikum krallık izgürmenler keşkinler xeyirlik olsun. Ben Adil Uygur. Uygur Tədqiqat İnstitutunun hem Allah'a sen salam yollayman. Her hafta institutunuz müdiri, şundaqla Gedbek Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarix Bilimi Okutuvchisi Dostum Doktor Erkin Ekrem Malum bilen ötkizip kelayotgan xalqaro vaziyat va kun tartib nomli programmamizninki yana bilan huzurunuzda bo'ldi. Erkin Malum hoş geldiniz. Hoş bulduk, rahmet. Ötki haftaki programımızda Şərq Türkistan davası üçün xalqaro vəziyyətin intiham mühimliğini, şunaqla xalqaralıq səhnədə biz üçün paylı olğan fürsətin qandaq paylanış lazımlığını Erkin Malumla təfsirləb ötkəydi. Məsələn, xalqara səhnədəki bu xalqara qanunların qandaq paylanışını, yəni bizə mənfəətimizə faydalı bu qanunlarını, yəni hər qaysı dövlətdə çıxan qanunların qandaq paylanış lazımlığını paylanan vaqtida bizim davayimiz uchun qandaqroq bir rol o'ynaydiganligini Erkin Malum tafsillab o'tkazdi. Haqiqatan buningki muhimligini Erkin Malum o'ziniki bu planlagan strategik planlama alohida eskartdi. Agar tafsilotga qiziqadiganlar bo'lsa, buni ayrim bir program qilib ishlasak bo'ladi. Biz bugungi programmamizda davayimizning bir xalqaro olg'i siljish uchun xalqaroniki qonunga oid muhimligini, vaziyatga oid muhimligini deb o'tgan bo'ldik. Ammo bunga bir vaqtda bir davoning bir ideaviy va tarafi çoxum buluş gerek. Nəzəri cəhətdən əsas seliniş gerek. Əlbəttə nəzəriyyəyə vaxtda bunu ilmi cəhətdən qandaq bir yolluq və sistemli qalıqı etkiləmiz deyə məsələmi intihayım. Bugünkü proqramımızda Erkin Malum şu davayımızınki nəzəri və əsasında mühim rol oynaydıqan düşüncələrini olub, bunu münasibətlik akademik kitablarını və əsərlərini bizə tavsiyə qılır. Şunaqla bu əsərlərinki davayını tutqan rol toğrusunu alayı toxuşub ötüdü. Malum ötken dilimdək biz qanun cəhətdən belə toxtalğan bolduq. Hazır mən də ötkenimizdək muşu davayımız nöqtəsindən tədqiqat əsərlərininki, akademik əsərlərininki, ilmi əsərlərininki qandaq rolu var? Bunu əgər çin tutmuşaq, bunu əhəmiyyətləmisək biz nimələrni uğusub qoyumuz? Mandaqşıqda qalq. Əgər əhəmiyyət versək şu, nimələr girişimiz? Doğru, yani bu ötkenki programda mı dedik, bu davanı ilmi siyaset bile ilip biriş, yani siyaset ilmi bile ilip biriş, şununla seviye kitidi bununla. Bu siyasyonlar, faaliyetçiler bu ilmi yoldan hareket kılmak lazım ama hazır karavatsak teşkilatlar hemisi okşaşla işlerini kılıvadıdı, birbirinin doğru iş kılıvadıdı, birisi kılgan işini yani birisi kılıvadıdı. Misalga radyo, televizyon desek hemmisi okşaş bir neslerini bir vardı. Azrak bir işki nesli okşamasa o okşamaydı diyelim bulmaydı. Aşı küşünü bölüp birisi siyaset kısa, birisi iktisat kısa, birisi medeniyet kısa, birisi bizimki tamah medeniyetimizin tunuştursa, birisi tarihini kısa. Yani ayrı vazifene bölüvarsa, taksimat kılıvarsa onun bir faydası olurdu. Fakat bu kılıvatkanlar hemmisi okşaşlar şu faaliyet seviyedeki işler bu. O bugünkü dava halkara birleşkenden keyin seviye ösüş lazım. Olup mu şu halkara ölçemdeki siyasetlerine ilip bir iş kutuğu kilde. Misalga hazır biz gün tertipten düşüp gitbarımız. Bunda bir peyde bu fırsatın kandak yani geçivatkan fırsat gün tertipten düşüp ketken bunda bir ahvalda kandak bir işlerini kılış. Yani kandak kutkuzumuz ya ki bu düşüp gitbargan bir seviyede kandak kutkuzuş. Misalga en adli bir çare ama bu İngilizce ve Çet tiliyle makale yazış. Meyli siyasi makalı olsun, meyli ilmi makalı olsun. Bunu yazalaydıgan hiç adam yok. Misalga dava ile münasebetlik bir işki adamla var yazıvatkanı ben körüvatım. Bunu köpeytiş lazım. Ama nerede o adamlar yani? Hem de yaz degendeki yüzününki düşüncesi bile, ideyası bile, hissiyatı bile, yüzününki aşincilik bir tecrübesi bile yazışqa başlaydı. O xalqara ölçemge düşmeydi. Hem de bizden Uygurlarma bu ilmi nerse degen vaxtida bek qiyriq oxşaydı qarğanda. Misalga bir top grupqa qaytılgan tarix sözlep qılgan çağda tarix ötken tarixinin bugünkü ideya bile düşendirişqa tirişmadı. Bu bo'lmaydi. Bu tarix ilmiga xilaf endi.
Şununla tarih metodunu mında buldu, anda buldu desem, o ilmi kılıpның içine kırılıp, bundak yapısı bolmaydı. Biz degan manda xalaymiz, anda xalaymiz deydi. Ya ötep ketken işini qanday xalaysan onu? Ötep ketken işlerden tecrübe savak alırsın. Yani ilmiga mi karşı? Misalga, bizninki bazı siyasiyonlarımız, ilmi adamlarımız bir netice kazanıp makalası ve kitapını aşu bizninki top gruplarga bersem hiç adam kızıkmaydı. Ama palancı emeldar boptu aşu kitapını yazgan adam ya da ayal o kitapını yazgan ayal ve adam eğer de emeldar olgan bolsa ki boldu o haberini ma yollagan boldum. Hemmisi aşu baş parmakını besip durup aşu tebriklep ketdi emdi. Ya bu ilmi degenge bir ehmiyet bergenligini ve emeldarlıkka qanchalik ehmiyet bergenligini ko'ryapmiz, ama ma bir narsani bilmayotdi. Yani bizninki jinimiz shunda bütün shu bizninki ega bo'lgan amaldorliklar, o'rinlar sahip bo'lgan. Hammasi vaqtinchadir. Ama seninki bilimin belki senin o'lguncha seninle birga. Ve o ilim bile bir işlerini qilg'achqa onun kaldırıp koygan bazı sevaplarına var. O dünyaya baralaydı. O dünyaya baralaydıgan ikkili narsa var. Birisi günah, birisi sevap. Qagan bu dünyada kazanılan narsa hamısı şu dünyada kalıdı, ama Hazreti Ali'ninki degendek baylık ve bilim bir adam için naydı, mühim değil. Ama o baylığını özden qoğdaşqa mecbur kalırsa, ama ilim seni qoğdap mamdur değil. Şununla bugünkü davada ilmi siyasetini qilish degan gap mushu hamdi. Bazıları deydi biz ilmi siyasetini bilimiz deydi. Mana deganlarmi bor. Men bu başka kesip okugan deydi memlekette. Hazır çıkıp chet elda shu nurg'un shu siyosiy kitaplarni okudum. Hazır aşı %100 bombasıma %90 siyaset bilmen deydim. Şimdi dedim yani en ilgar profesör mü, siyasi iliminin profesör mü %70 ya da %75 bildi. Onda %90 bildiğin siyasi ilim adamıdır kömür. Çünkü bu naydı mürekkep bir narsa. Onda adliyle matematikte birini bir qo'shsa 2 bo'ladi, 5ni 10 qo'shsa 15 oldu. Mundaq formüllik narsa emas. Yani ilmiyetga qanchalik ahamiyat bermaganligini ko'rsatdi. Ama hozirgi davoda eng ko'p talab qilayotgan shu xalqaroviylashgan davoni qanday ilmiy yo'l bilan, ilmiy uslub bilan texmo bir halga chiqarish. Bu haqda nurg'un adamlar Sharq Turkiston tarihi, medeniyeti hakkında narsalarni yozyapti bu chet elliklar. Ba'zi diqqat qilsang, Xitoy bizni uyg'urlashtiryapti bu. Naqsh etadigan, usul o'ynaydigan, tomoq yeydigan, polo yeydigan deblar tushuntiryapti. Bu Xitoyni ingi bilan uyg'urlashtirish. Hozir bu chet elliklar, ba'zi chet elliklarmi özününki bir kögen ve bilgenleri bile Uygurlaştırmadı da başka bir şey. Ama Uygurlar özüne Uygurlaştırışta cihnimeler yok. Gizliğan dersler yok. Şununla biz bu cidden nurgun bir ilmiyet tədqiqatlarını elip bir işe doğru keldi. Bir yerde belki misalını belki uzun dep gitme. Misalga deyile, şu Şark Türkistan tarihi degeni bir kitap yazılış lazım. Şark Türkistan tarihi degen vaxtıda ama coğrafya bile birlikte ve tarihten beri bu coğrafyada yaşayan milletler bile birlikte yazılgan bir tarih. Buna en az da 60 tomdan 100 tomgacha yazılış lazım. Yani coğrafyadan iklimgacha onundan keyin bu yerda yaşayan milletten bu çarıcılık ve tarımcılık ve kinkiyelik, bu enerji, yani madencilik onlarını mangdigan bolsa nurg'un narsa yazılgan. Bunda bir kitap yazılgan vaqtida onundan keyin Sharq Turkiston xalqaroga yaxshi tanildi.
Misalga Uyg'ur tarihi degan vaqtida yani 40 tom kitobni yozg'ili bo'ldi. Agarda bu yozilib qolgan taqdirda, uningdan xalqaro seni sen yozgan taraf, yani senin nokta nazardan yozilgan ama xalqaro metodga, xalqaro metod o'lchimiga uygun bo'lgan bir kitob yozgan bo'lsa, uni xalqaro qabul qildi. Yani xalqarodagi ilm degan vaqtida shu metod bilan yozilganlar bo'lsa, asan qabul qiladi. O'tganda bir yig'inga qatnashgandim. Yoshlar xili undanla anglari yuqorilab qoldi. Misalga, Sharq Turkiston masalasini SWOT analizi bilan, yani metod bilan o meseleni o'tirib qo'yish. Metod bilan qo'yg'ashqa hech kim rad qilmaydi buni. Yo'q deyamaydi. Misalga, yani bir yosh bola shu meselemizni hukmlashtirishning metodlari va uni hukmlashtirgandan keyin o xalqarada osonlik qabul qilindi. Xil tadqiqot veya devletler bo'lsin, devletning tadqiqotchilari bo'lsin, ularma oson qabul qila oladi bunday narsalarni. Chunki bu ilm. Yani misalga Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik bor dedik. Buni qonuniy jihatda Londondagi sud deb berdi. Ama buni tarixiy jihatda Xitoyninki siyosiy engi jihatda ve komünist Xitoyninki siyosiy alayidligi jihatdan nurg'un jihatdan buni isbot qilib, hatto Xitoyninki bir milliy xarakterlik bir engi bo'lgan, yani boshqa millatni yo'qotish degan englavlar yozilgan taqdirda Xitoyninki millatchiligi bir irqiy millatchiligi bo'lganini ve bunun berib faşizmga taqishliganligini, buni shu dalil isbotlar bilan hammasini o'tirib qo'yg'ili bo'ladi aslında. Yani bu ilmi siyaset ile mağmısa 2018'den ki davanın ki kazanganlarını mı asla yüzdürüp koyduğum diye. Hadi bir şey bir gap qısırayım eğer. Çünkü malum degan bu şöyle ötken yaş balalardan zıqqa bu hukumlaştırış davanı. Xalqaro hukumlaştırış. Çünkü malum bir teklimek şoğunu biz görmeliler. Bu ilmi sade yoki siyosiy sende sözün gücüde bir hukum var. Yani sözün gücü. Ufkumun gücü bu intayin mühim. Eğer siz bir hukumu oturup koysak, bu hukumunu biz manaya versek, bu hukum bilen meseleni düşündüysek, onun erişilik adamlar muşnuğa düşündürüş tirişidir. Bunun gücü hakikaten intayin çok. Bu tarihte mi kurulgan, hazırım kurulatıdır. Bu doğrusu eğer izlep bakmak olsa, bu Fransa tarihida, Fransa'nınki bu felsefe ve yemişler sahasında üç kalan nopuzluq bir şəxsiyyət var. Michel Foucault diye. Onunki bu sözün gücüdə bir əseri bulduğan. Bu əsərdə mi? Yani sen bir ufkumda oturup koysan, bu ufkumu sen qanday məna versen, bu başka anda düşünse, bu ufkumun gücü normalde bir Kur'an'ın gücüdün bekrak ünlülük ve uzun müddet bulduğun alayet təklidi. Tarihte misallandırdı. Fransa'nınki, Avrupa'nınki milliyetlerle birleştirip bu düşündürüşü analiz qilishqa tirişidi. Bu doğrusunda bu Xitoy Lala emas, boshqa Sovet ittifoqidagi yashab o'tgan bu tilshunoslar buni alohida ta'kidlab o'tgan bir masala. Balkim ma'lum tarixdan birozdan keyin misol berib deb o'tish mumkin. Shunaqa ilmiy desa biz bir xil hiperologdan qaraymiz. U uzun muddatli narsa, amaliy ta'sirini kuchini ko'rmaymiz. Ammo hukumning kuchi o kadar muhim ki, bunu bizim kanaat önderleri, liderlerimizin bir şəxsiyyət hakkımız deydi. Hukumdaki ideyanın gücü. Bununki tesiri az, kısa müddet için bulmaydı ama uzun müddet noktayı daimiyim. Şu an bu ilmi tarifi davayımızınki ve hukumlaştırış hakikaten mühim. Çünkü hukum arkalık tesir kılalsak o belediye emas, nurg adam tesir görürsün mümkün. Yakın erken malum siz tegayeniz davamlaştırırsınız. Yalğızla Sharq Turkiston tarihi, Uyghur tarihi emas misalga Sharq Turkiston için bir ansiklopedi. Yani bir ansiklopedi bir milletinin mevcudiyetinin bağlılığını, yani yaşavatkanlığını ve uzun tarihiyle ilgi bolganlığını, onunki tarihte medeniyet ve kültür yaratkanlığını gösteren, yani ilmi seviyede bir nokta nezarda
insanlarni, bu milletni to'ntadigan bir narsa bu. Shuningga bu ansiklopediya. Yani bunu milliy jihatdan, islom jihatdan ayrısımı bulu dendi. Misalga deyli, Xitoyninki Sharq Turkistondagi mustamlika siyosatining tarihi misalga. Bunu yazmagıca Sharq Turkistonda nima deb mustaqil bo'laman deb qo'psa. Chunki bu yerda bir mustamlika, bir sömürgecilik bor bu yerda. Bununla karşı qandaq bir ideyalar bo'lgan, qandaq bir faaliyetler bo'lgan bunu yezish. Misalga Sharq Turkiston tarixini saf Xitoylar yozadi. Yoki shu Urumchidagi Xinjiang İctimai Fənlər Akademiyasının yazğanları var. Misalga Liu Zhixiao degan bir Xitoy bor, Uyg'ur tarixi deb 3 tom kitob bor. O kitobga qarasang to'liq Xitoy bor. Yani Uyg'ur tarixi bo'lgandan keyin Uyg'ur to'shaq bo'lishi lozim bu kitoblarda. Ammo saf Xitoy, xuddi Xitoyning Sharq Turkistondagi tarixi degandek yozgandek. Aslında o Sharq Turkistonning tarixdan beri Xitoyninki bir zimini bo'lganligini dalil qilish uchun atay Uyg'urlarni az yezib, Xitoyni to'liq yezib, to'shaq yezib, ideyani bermoqchi. Ama Xitoy tarixchilar hamda xalqlarning o'lchamida bo'lgan metodni ishlatmaydi, o tarix metodu. Sharq Turkistondagi Uyg'ur falsafa tarixi, Uyg'ur sotsiologiya tarixi, Uyg'ur til tarixi, Uyg'ur adabiyot tarixi, Uyg'ur mitolojini rivoyat tarixi, Uyg'urlarning rivoyat tarixi, Uyg'urlarninki romanchilik degandek. Onun keyin Turkistonda madaniyat va kültür, onun keyin Sharq Turkistonda milliy mafkura va shundaqla milliy qimmatlari, yani qimmat ko'z qarashlari degandek kitoblar. Sharq Turkiston yer ismlari. Yani Sharq Turkistonda an'anaviy qonun sistemi. Bu deginim bu modern yani zamonaviyleşken vaqtida xalqaro qabul qilingan bir modern hukuk var. Ondan evvel bir cemiyet, bir siyasi bir kurulma işletken hukukni an'anaviy deb ataydigan bir ahvol var. Çünkü an'anaviy kanunu bo'lgan bir cemiyet uzun tarihi ega siyasi bir kurulmasının bağlılığını ispatlıyor. Bunu yezishga to'g'ri keldi. Ondan keyin cemiyetni boshqurib boqmaganmi degan bir tushunchaga qarshi uningga hamda Sharq Turkiston tarihi boshqurish sistemi ve unvonlari, yani boshqurish sistemidagi ba'zi unvonlar bo'ldi, o unvonlar. Ondan keyin bu Xitoyninki bu Sharq Turkistonga ko'chman tarihi ve başka Sharq Turkiston milletler, Şiveler, Mongollardek ularninki mi köç tarihini mi yezish lazım ki Sharq Turkistonda Xitoy ko'chmanlarning kelishinin bir mustamlika, bir ko'chman bo'lganligini, qolganlari misolga Shivelarninki mi Manchurlar vaqtida bir mustamlika kuch bo'lgan bilan, ama ular oxiri yanıla şu Xitoy mustamlikachininki bo'zak bo'g'iniga uchrab qoldi-da hamda Sharq Turkistonning o'zini vatanida Sharq Turkistonning taraqqiyotiga tavba qo'ydi. Xitoylarda sömürüp olmadi, bo'zak qilib olmadi. Mushu ayrımcılıkni qilamagan taqdirda Sharq Turkiston millati degan hukmni sen yaratamay qolsa. Shuningga Sharq Turkiston xalqining tarixlari degan kitobma yazilish lozim endi. Sharq Turkistonninki nüfus tamponluğu, yani demografik ahvolini yozadigan kitoblar lazım. Hozir bu bir do'stimiz buni yozib qilyapti. Sharq Turkistonninki dinlar tarixi, Sharq Turkiston sanoyilashma tarixi, Sharq Turkistonning iqtisodiy qurilmasi, iqtisodiy hayot, ondan keyin örf-odatlar bilan birlikda o'yin va folklor Sharq Turkistonda. Bunun buluşu senin milletinninki mevcudiyetini tarixten beri ve Xitoy bilan ayrım bo'lganligini ko'rsatadigan narsalar. Bundan başka misalga Sharq Turkistonda
o'limga bo'lgan ko'z qarashli. Buni psixologiya jihatdan, antropologiya jihatdan, sotsiologiya jihatdan buni tadqiq qilib bo'ldi. Misoliga bu qurg'on, ya'ni qabriston. Bunun tədqiqatını kitaplar yazılış lazım. Bu cihette bu kitap yazıldı ama texmi keng ko'lamda yazılış lazım ama aşıncılık yazgınlığıma karmay bizningki professorimiz Raila Davudnima hozir mutaxassis kesim. Mana mushu qabriston bilan shug'ullanishning o'zimi nihoyatda bir cho'ng jinoyatda Xitoyninki englida. Yani demekçi boğunum, yukarıda degen bu temalardaki kitaplar yazılgan takdirde onundaki halkırağa üzerine yakşı tanıştırgandek üzerine mi üzerine tanıydıgan bu kalsı. Bizninki hemimiz Uygur deyimiz, bir millet deyimiz ama Uygur isim verilgen bile, Uygur millet boğan bile ama Uygurlarınki millileşiş deki kurulup çıkmadı deki. Şununla biz deki jutvazlık kılvatımız, bizdeki ayrım mahalliga qarab mahallichilik qilyapmiz. Bir şehirde, bir mahallede, iki camide bir camiden bormay, bir camiga, bir camiga bormaydigan shunday ahvollarmi bor. Yani biz milliyleşken vaqtida tarihdeki ortak tarixda qanday bir yurtdan chiqqan bir qahramon bo'lsa, hammamiz uni qabul qilamiz. Bizning rivoyatimizni qabul qilamiz. Tarixini ortak kılıp kabul kılımız. Yani ortaklıkla güçlendi o vaxtıda. O ortaklık güçlengen sıra o vaxtıda anandaki millileşişe başlaydı. Millileşmek için de devlet kuruş var o, nation'ı kurup çıkış. Yani ulus devletini kurup çıkış biraz kıyım olurdu. Bundan başka bu kitaplarını yazıştığım başka xalqarada köperek bir ilmi faaliyet kılış lazım. Dep ötkendime düşündürdük onu yani. Kanun deyimiz, diplomasi deyimiz, ilmi siyaset deyimiz. Ama mavu ilmi siyaset ile birlikte yani bu özümüzdeki medeniyetini, kültürünü, biz kim bo'lganligimizni, biz nimani istevatkanligimizni ve isteganlarimizning qanchalik haqliq bo'lganligini mushu ilmiy yo'li bilan yolunu izlep ondan keyin natija ilishga tirishish lozim. Bunga belki misalga yoshlar mushu yo'ldan qilib o'tibdi deganni ko'rib, men nihoyatda xursand bo'ldim, ama bu texi yeterli emas bugungi xalqaro davoni ilib berish uchun. Muallim, siz yoshlarni qildingiz, ularni bir narsa desam, bu hakikaten burada ilmi seviyede yukarı olan yaşlar var. Vaziyetini bulaydigan siyaset yoki xalqaro munosabat, qonun o'qigan xil yoshlar bor, hatta tarix. Mush yosh bolalarmi undayliqi yaxshi cho'qim qilyapti deb o'ylayman. Bu siz davomli deysiz, tarixdan Xitoydan izlagan ziyonlari, moddiy va ma'naviy jihatda. Va bizga nurg'un qazdor ekanligini deb o'tdingiz. Ansular davrida Xitoydan anoqsini deyaptimi? Bundan keyin hozir Sharq Turkiston ishg'ol qilib olgandan keyin bizni ep ketgan boyliqlar. Eğer muşlanımı, eğer ilmi noktadan bir ispatlap, yoki o'ttirga chiqib kitap yoki maqola shaklida qilsa, bu hamon bir Xitoylarni bearam qildi. Bearam qilganlikdan Xitoylar javob berishga majbur bo'lishi mumkin. Amaliyotda bu nihoyatda ilmiy jihatdan da'vo uchun nihoyat muhim deb qarayman. Bunga sizning yana bir davomli hozir biraz burun cho'qim biz o'zimizning tarixi o'zimiz yozishimiz kerak. Chet ellik yazsin, Xitoy yazsin, o'ziniki nuqta nazarini yozgan bo'lg'achqa Uygur'un üzüm noktasını iniqlama berdi, tabir berdi. Bu noktani belki vaqtda biz başqalar noktasını tabir berilguchi. Bunda olganki ular o'zi tabir bergan noktani bizga qaraydi va shundan muomala qildi. Munosabatni bu shaklda olib bordi deysiz. Bu haqiqatan to'g'ri. Jamiyat shuni o'qisin. Ammo biz o'zimiz tabir bersak, o'zimizning tarixi o'zimiz yozsak, bu vaqtida munosabatda aktiv bo'lgan bo'lamiz. Munosabatni o'zimiz ep borgan bo'lamiz. U munosabatni biz o'tirib chiqqan bo'lamiz, vujudga chiqaruvchi bo'lamiz, ijro qiluvchi bo'lamiz. Aktiv o'rinda bo'lgan bo'lamiz. Ammo boshqalar nuqtasidan biz ta'lim qilinsak, biz bunday munosabatni chet ellik bo'lsa, Xitoy bo'lsin, har zaman past o'rinda, qara berildigan o'rinda, undan keyin ta'dil berilgan kimlik ostida bo'lib qolamiz. Bu nihoyatda oddiy bir mantiq amaliyotda. Sizlarga bayaqin Xitoylar Uyg'urlarni Uyg'urlashtiryotdi desangiz, balkim
xato tushunish paydo qilishi mumkin. U degan gap ma'lumki Xitoylar o'zi o'tirib qo'ygan yoki yaratgan Uyg'ur kimlik nuqtasidan Uyg'urlarni boshqa bir ramkaga turib Uyg'urchalashtirish holatiga yetkilish, ya'ni o'zi xohlagan shaklga yetkilish. Bu Xitoylarninki bu Uyg'urlik kimligida yoki Xitoylar yaratgan Uyg'ur ramkasida vatan yo'q, erkinlik yo'q, Sharq Turkiston yo'q, Uyg'urning madaniyati yo'q, Uyg'urning adabiyoti yo'q, Uyg'urning kashmishi yo'q, Uyg'urning tarixi yo'q, Uyg'urning qahramon davlat qurgan otalari yo'q, ajdodlari yo'q. Ama Xitoyning hamma narsasi bor. Ama Uyg'urning hech narsasi yo'q. Ama biz yaratgan yoki biz o'zimiz qurib chiqqan ma kimlik yoki asarlarda bo'lsa, hammamiz bor. Qahramonligimiz bor, erkinligimiz bor, davlatimiz bor, o'zimizning milliy adabiyoti bor, tilimiz bor, shalloq, boy, mo'l madaniyatimiz bor, jug'rofiyamiz bor, u yerda qayg'umiz bor, xushalligimiz bor, muhabbat nafratimiz bor, kelgusiga bo'lgan umid bor, ishonchimiz bor, o'zimizning e'tiqodi bor. Ya'ni bundoq bo'ldi. O'zimiz qurib chiqsak, dunyoga chilgan bo'lamiz. Boshqa millatlar bo'lgan munosabatda biz aktiv o'rinda qara qilg'uchi o'rinda bo'lganmiz. Ama başka taraftan erkin malım degandek bunda Uyg'urchalashtirish bo'lsa boshqa nazardan. Vaqtda biz her zaman pasporunda, ikkinchi o'rinda tushib qolamiz. Taqdirimizni boshqalar belgilaydigan vaziyat shakllandi. Shunga da'voyimizning erkin malum ilmiy degani mushuna bo'lib ketmasin. Bunun oldini olish uchun mushlarni qilishimiz kerak degan masalalar mushimikin deb o'yladim. Shunday. Ama bizningki nuqta nazar degan vaqtida yanıla şu xalqaro tarafdan qabul qilingan tadqiqot metodlari bilan uslub bilan yozish. Chunki o ramkada yozmasan uni yani seninki yolg'iz seninki ko'z qarashing, sening ideya, seninki ideologiya deb qarab qoladi. Misolga bu xabarchilikda cho'qim 5 ne ve 1 k deb shu qilibga soladi. O qilibga silingan xabarlar to'g'ri xabar deb qabul qiladi. Chunki o qilib bor. Şu her ictimai fanlarninki nimalardami mustaqilliklar, uslublar, metodlar bor. Xitoyninki tadqiqotlari, bo'libmi tarix tadqiqotlari nima uchun xalqaroga bek to'nilmaydi? Nima uchun Xitoyninki bu shunda jiq tarix tadqiq qilgan kitoblar bor, nima boshqa tillarga tarjima qilinmaydi? Chunki ular marksizm metodni ishlatdik deb hiç metod işletmeye karşılıklı yazıydı. Misalga deyli, Xitoy manbalarda Uyg'urlarni, tarihdagi Uyg'urlarni qanday deydi o deganda, bular shu tabiatidan shu vahshiy odamlar. Bular bulanchi, talanchi deydi. Ve bular inson, yüzü inson ama kalbi hayvan deydi. Shunday yozgan vaqtida Xitoyninki tarixchiligida boshqa bir millatni yot ko'zi bilan yana birisi, another. Yani yana birisidan o'zini markazga qo'yib turib, xalqlarni chetga qiqib turib, manda bir angning borlig'ini sen tanqid qilmasang, Xitoyni Uyg'urlarga degan o yomon gaplar to'g'ri bo'lib qoladi. Yani buningki metodlari bor, qanday ayirish. Misolga, tarix yozgan vaqtida haqiqatni yozish lozim. Albatta Uyg'urlarga deyilgan gaplar bu haqiqat emas, bir xil ko'z qarashninki bir xil ifodasi. Xitoyninki ko'z qarashi qandoq degan vaqtida uningga tushangil bo'ldi, ama bir tarixchi shu tushanchani to'g'ri deb ko'ra, anda yozsa bo'lmaydi. Shuningga chet elliklar deydiki, Xitoy markazlik Uyg'ur tarixi, Manchur tarixi, Mongol tarixi emas. Yani Uyg'urlar, Manchurlar, Mongollardan Xitoyga qarash, nuqta nazarini o'zgartib qarash. Misalga Uyg'urlarning shu tarixdagi Uyg'urlarning nuqta nazaridan Xitoyni qarash. Xitoy u vaqtida Uyg'ur rayonlarni chet rayon deydi. Uyg'ur tarixindami Uyg'urlarni Xitoyni chet rayon deb ko'rish. Misalga mana bir ko'rib bor. Shuni ama nuqta nazar o'zgargandan keyin tarix haqiqatlar asta o'tirib chiqishga boshlaydi. Misalga Xitoylar Shiyu deydi. Yani Xitoyning nuqta nazaridan g'arb diyori degan narsa. Nima bo'lsa Xitoy markazlik ashaga qaraydi. Mayli bu siyosiy, iqtisodiy, tijoriy, urf-odat, din, mayli nima bo'lsin. Xitoyning manbasi markazlik qaraydi. Agarda nuqta nazarni
o'zgartib hozir nima xalqarada ichki Osiyo nuqtai nazaridaydi. İchki Osiyodan Xitoyga qarag'an chog'da Xitoyni markazda emas, bu ichki Osiyoning chetida turgan bir davlat deb qaraydigan bo'lsam, u vaqtida yeni nimalar, ma'lumotlar o'tirib chiqdi. Misolga mana bir nima oddiylashtirish uchun mana bir misol beray. Almani biz normalda an'anaviy ideya bilan ikkiga ayırsak, parchalaymiz desak, o sepi yuqurdan tövanga kesimiz. Shuningga Almanınki o urug'chilarni ko'rsatgan vaqtida bir dügülek şeklinin ichida urug'chilar bor. Men deymanki, nuqtai nazarni o'zgartayli, Almanı bunda yatırıp belden kesay, ikki parchaga ayray. O vaqtida bunda urug'chilarni ko'rsatsan, 5 şuvarlık bir yıldızının içinde urug'chilar bor. Abe dügülekti hazır 5 yıldız oldu. Shuningga bu metod bilan harakat qilgan chog'da bizningki tarixda bizda ko'ramagan ba'zi narsalarni ko'rgili bo'ladi uchun o'xshash olma farklı bir metod bilan onunga qarg'ashqa o olmaning boshqa ko'rinmagan yerlarini ko'rgan bo'lsa. Shuningga bu yolg'izla tarix emas. Bu hem siyasi ilim için, hem sosyoloji için, hem antropoloji için, hem sahada, ictimai fənlər sahasında gerekli bir narsa, yani nokta nazar. Yani farklı bir yerden bir qarash. O vaqtida bizning tariximiz mi, medeniyetimiz mi, dini itiqadimiz mi, cemiyet ilmi cetten desek folklorgacha, örf adetgacha hamma narsa yeniden paydo bo'ldi. Yani Xitoy bizga belgilab bergan ramkaning ichidan chiqqili bo'ladi. Vaxtını biri korkmadım. Nasıl kuşlasana sosyoloji noktasında kimlik. Mesela siz bir küçük normal bala değil. Onu küçük bala deyip karşısınız. Onun şu küçük bala muamele kılsın. Ona ehemmiyet vermeyesiniz. Yani. Küçük balığı bu. Küçük nazik bir şeyin acısı yok tabii ki. Aranızda bir musabı Allah koygan bulursunuz. Ama o bir küçük balığı bu işin bir insan diyen kimlikini belgen bulursunuz. O vaxtda sizdinki o balığın nispeten bildiğin mənayınızdaki çoğunqurluqi, kənarlıqi texima, kendisi çoğunqurluqmağı. O vaxtda o balığa yaxın əhmiyyət verişiniz lazımlıqını, onunla toğulağında muamele qılған bolsa, onda muamele qılışınız kerakligini, onun nurgun nəsə üyütüşünüz lazımlıqını, onunla sel qaramayı emas, onunla baniyasını üyetsin bulduğanlıqını. Andaq oyusunuz vaxtıda onun ünün başqışı buldu. Şunlarla kimlik intihar mühim. Şuna Xitoyning kimligi bizga nisbatan yoki o'zimizning kimligini o'zimiz ta'birlab u bo'yicha harakat qilish bu boshqa bir narsa. Shunga kimlik degan narsa mayli chet elda bo'lsin yoki bizning o'zimiz nuqsini bo'lsin aytdim muhim. Turkiyada agar Uyg'urlar o'zi ko'chman agar mandaq bir muomala qilsa, Turklarni Uyg'urlar Iroqdan kelgan yoki Sharq Turkistondan kelgan deb bichorasiz muomala qiladi. Bu %100. Ama Uyg'urlar mana o'ylashi bizim Türk tarixiga cho'ng to'plan qo'shgan. Türk dilininki, Türk madaniyatining, Türk adabiyotininki, Türk maqol tamsillarininki qisqasi Türkka oid nim bo'lgan bo'lsa, bizning to'plan shunchalik bor. Bu madaniyatning egisi yo'q Turkiya Türklarimiz Uyg'urlarmi? Bu madaniyatning egili deb muomala qilsa, vaqt Türk bilan bo'lgan munosabatda barabar teng saviyada muomala qilish mumkin. Ama biz o'zimizni ko'chman yoki ojiz deb his qilsak, ularning deganlari yakının tabiiy holda ma'qul qilamiz. Munosabatma barabar adil olmay qoldi. Chunki kimlik intihar muhim. O'zimizni nim bilan ta'birlash masalasi. Aziz qurbonlar, biz bugungi programmamizda Sharq Turkiston davoyimizda bu ilmiylikninki, ilmiy asarlarning, ilmiy tadqiqotlarninki muhim nuqtasida erkin ma'lum yaxshi misollarni va tushunchalarni o'tirib qo'ygan bo'ldi. Kelar hafta programmamizda ko'rishaylik. Erkin ma'lum sizga ko'p rahmat. Men rahmat aytaman.